Qog'oz sepyapsanmi? Oddiy qog'oz emas, bu Nigaraga sevgi xati yozdim. Ichingdan makak yo'g'onmisan? Tirik ama. Darsdan keyin futbol borku, jo'ra. Qizlar, direktor kelyapti. Bahor vals, tez. Bu bahor valsi emas, alkash raqsi bo'ldi-ku. Obid, remont puli qani? Ustoz, metanomni makkajo'xori kelgandan so'rang. Qani qizlar, she'r. Voy chechak chiqibdi bugun, Navro'z ekan, hamma bir-biriga shirin so'z ekan. Olam ham barobar kecha kunduz ekan. Do'st qadam qo'ymas ekan, vayronadir koshona ham. Ey, o'l, erolmaydi senlarni. Bolalardachi? Obid, Obid, Obid. Sevgan qizing rosa to'lib, endi bo'y yetganda boshqa birov olib ketsa, alam qilar ekanda. Shuncha yillar gap tekkizmay olib yursam yelkamda, o'zga bir yor olib ketsa, alam qilar ekanda. Jo'ra, sen nimani mo'ljallayapsan? Shashlikni, senchi? Buni o'qituvchilar xonasiga olib boramiz. Katta bal qo'yadi. Qizlar ham shuni mo'ljallagan ekan. Gul bazmni daka xo'rozga don bermang, cho'qib oladi. 95larga so'z bermang, o'pib oladi. Beha oqib keladi. Menga gul bergan yigitning burni oqib keladi. Yegim kelyapti patir, gul bergan qizni quloqlari lakati. To'qligimni taqillataman, sinfimizni bolalarini laqillataman. Yoshingiz 16 da, olib qochaman 06 da. Salom.